Kecha qizim boshiga baxt qushi ikki marta qo'ndi. Oyshani xarxashasi bilan отдых kuni toqqa chiqdik. Boshqa hech qilmasdan ichib qaytib kelamiz degandik. Lekin xo'jayinim Ahmad jo'jaga kiramiz deb qoldi. Odam shunaqa ko'p, ketsamikin, qolsamikin deb turdik. Shanba отдых odam ko'p bo'ladi hamma joyda deb kutib turdik va bizning очередь imiz keldi. Kirganimizdan keyin ovqatlar заказ qildik. Bemalol yeb ichib o'tirdik. Bolalarimizga umrimizda qilmagan ishga ruxsat berdik. Ya'ni мороженое ni ilitmasdan, isitmasdan shundoq yeyishiga ruxsat berdik. Qorin to'ydi, g'am ketdi, endi ketamiz deb tursak, shou boshlandi. Erim hazillashib ketadigan paytimiz boshlanadimi shou degdi. Live ozgina o'tirib ko'rib ketinglar deb qoldi. Shu bolajonlar xursand bo'lsin deb mayli o'tiramiz deb o'tirgandik. Shouning eng кульминационный joyi baxt qushi o'chirilar ekan va u kimni boshiga tushsa, o'sha insonni sahnaga olib chiqib taqdirlashar ekan. Qushni ikki marta o'chirishda, ikki martada ham Oyshani boshiga kelib qo'ndi. Mashalloh, odam shunaqa ko'p, shuncha odamni ichidan aynan ikki marta Oyshani tanladi bu qush. Oyshaga qo'shib tuqqan onasini ham chaqirishdi va o'rtaga stol qo'yib bizani o'tqizib qo'yishdi. Endi nima qilisharkin deb tursam, qizimni boshiga корона, mani ustimga esa cho'pon olib kelib kiygazishdi. O'zimni xuddi князь xotindek his qildim. O'zi mani erim laqablari ham князь. O'tiga hayajonimni man gapirmay, sizlar eshitmaydi. Sizlar o'zinglarni qanaqa tutgan bo'lardinglar shunaqa vaziyatda? Biz uchun yana raqslarga ham tushib berishdi. Знаю, это было не зря, все на свете было не зря, не напрасно было. Maza qilib raqslarni ham ko'rib oldik desam, bir payt kelib tepamizda yelpib turishsa bo'ladi. Ikkita qiz oldimga kelsa, man ham nima bo'lyapti deb o'rnimdan turaman desam, "Yo'q, o'tiring, o'tiring" deb mani uqalab ketishdi. Shohlarni xotiniga maza bo'lgan ekan, kanizaklari yelpishadi, uqalashadi, yaxshi e'tibor berib qarashadi. Bular qilayotgan ishini qizim ko'rib qiqirlab kulyotdi. Bir payt qizimni ham oldiga kelib uqalab ketishdi. Keyingi komplimentligi esa shirinlik olib kelib, o'z qo'llari bilan yedirib qo'yishdi. Biror narsa yedirib, og'zingizni artib qo'ysa bir ajoyib bo'lar ekan. Xullas, bu shouda bizga shirinlik va 200 minglik vaucher sovg'a qilishdi va hammani oldida e'tiborda bo'ldik. Qizim esa toj kiydi. Qizimni bu dunyodagi toji inshaalloh jannatlarda ham oltindan toj kiyish nasib qilsin. Agar sizga video qiziq bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Qiziq qiziq storieslarimizni ham kuzatib turinglar.